Assalomu alaykum. Efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. O'zbekistonda yana 789 nafar kishida koronavirus aniqlandi. Karantin talablariga qanday rioya etilmoqda? O'zbekiston sportchilari 32-chi yozgi Olimpiya o'yinlarida. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yilmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlarning batafsil tafsiloti bilan tanishing. Mamlakatimiz fuqarolari orasida kecha yana 789 nafar kishida koronavirus aniqlangan. 521 nafar kishida esa pnevmoniya tasdiqlandi. Kasallanganlarning 105 nafari Toshkent viloyati, 112 nafari Toshkent shahriga to'g'ri keladi. 6 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 845 nafarga yetdi. 26 iyul holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 125784 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 120320 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 95% ni ko'rsatmoqda. Toshkent viloyatida 61 nafar va Toshkent shahrida 106 nafar bemor tuzalgan. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan brifingda koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Nurmat Otabekov COVID-19ga qarshi kurash doirasida qilinayotgan ishlar, emlash jarayonidagi muhim vazifalar haqida ma'lumot berdi. O'zbekiston Respublikasiga yana bir vaksinani kelishi kutilyapti. Bu Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab chiqilgan Moderna vaksinasi umumiy olib kelinayotgan miqdor 3,060,000 doza. Bu o'sha O'zbekiston Respublikasi taqdim etgan COVAX jamg'armasiga taqdim etgan buyurtmasi asosida bevosita UNICEF ko'magida olib kelinayotgan vaksina. Ushbu vaksinani immunogenlik darajasi 94%dan yuqori deb baholangan. Bir jihatni aytib o'tish kerak, bu aytaylik vaksina Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tavsiya etilgan vaksinalar qatoriga kiradi. Albatta, bu kabi vaksinalarni soni va turlari O'zbekistonda ko'payish ehtimoli bor. Negaki biz nafaqat COVAX jamg'armasi bilan, balki 12 ta vaksinalarni ishlab chiqaruvchi tashkilotlar bilan memorandum imzolash, ular bilan hamkorlik qilish O'zbekiston hududiga vaksinalarni imkon qadar ko'p turlarini olib kelishga harakat qilyapmiz. Demak, shu paytgacha agar biz 3 ta vaksinani O'zbekistonda qo'llash imkoniyatiga ega bo'lgan bo'lsak, endilikda bu 4-chi vaksina. O'ylaymizki, bu kabi vaksinalarning soni kelgusida ham ko'payadi. Bugun yurtimizda koronavirusdan aziyat chekayotgan bemorlar soni tobora ortib bormoqda. Ammo dunyo tajribasi shuni ko'rsatmoqdaki, oddiygina karantin talablariga barcha birdek rioya etganida xavfni yengish mumkin. Vaziyatni yengillashtirish va xavfli virusga qarshi kurashish maqsadida Respublika maxsus komissiyasi tomonidan karantin bo'yicha yangi talab va tartiblar joriy etildi. Uning ijrosi bo'yicha joylarda maxsus reyd tadbirlari o'tkazildi. Bugun yurtimizda koronavirus asoratlari tobora avj olib borayotgani hech kimga sir emas. Keskinlikni oldini olish maqsadida Respublika maxsus komissiyasi tomonidan joylarda vaziyatni o'nglashga qaratilgan talab va tartiblar joriy etilmoqda. Ularni nazorat qilish Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar zimmasiga yuklatilgan. Shu maqsadda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasi tomonidan poytaxtimiz bo'ylab nazorat reyd tadbirlari o'tkazildi. Dastlabki manzil poytaxtimizning aholi gavjum maskanlaridan biri Qo'yliq dehqon bozori bo'ldi. Kasallik qay darajada avj olgan xabarimiz bor hozir statistika Shu o'rinda bir mulohaza. Nahotki odamlar orasida niqob taqish, o'zini virusdan himoya qilish shunchalik qiyin bo'lsa, axir salomat bo'lish har kimning o'ziga kerak. Fuqarolar tibbiy niqobdan foydalanishni uyat ishdek, nomigagina taqdimmi, taqdim qabilida ish tutishayotganini ko'rib hayron qolasan. Axir karantinning asosiy talablaridan biri bu tibbiy niqob emasmi? Yo'q, hozir kirdim-da mashinada edim, mashinada qoldim. Jamoat joyi hisoblanadi, to'g'rimi? Mashinamda qoldi. Fuqaromiz hozir tibbiy niqobi bor. Ismi chiqib qoldi degan taqdiringiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida 54 moddaning 1 qismi bilan jarimaga tortilyapti. Endi qop qo'lingizni taqib yursiz. Esdan chiqib ketdi hozir aka. Men jamoat joyida yursiz, to'g'rimi? Bo'ldi, taqib qolamiz. Jamoat joyiga bozor hududiga kirgandan keyin doimiy ravishda niqobda bo'lishimiz kerak. Bo'ldi, oke, taqib qolamiz. Sizdan chiqadigan narsa emas, bunda qarama-qarshi kelgan har bir fuqaroda hozir niqob bor. Sizga tushish kerak-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Sog'lig'ingiz, vaksina olganmisiz? Koronavirus deb. Nima uchun tibbiy niqobdan foydalanmayapsiz? Uzr. Bu niqob
Сумкада юриш учун маска, тўғрими? Тўғри. Маска олмоқчи эдим, ҳозир сотиб олмоқчи эдим, маска ичида кетиб қолди. Тўғри, маска тоқи юриш керак, касал бўляпти одамлар, ўляпти ништаси. Бўлди, мен ҳам тоқам. Ваксина ёмон эмас экан, мана мен олдим, 2 марта олдим. 2 ой, 1 ойдан экан. 2 марта олдим, яхши ваксинаси, ҳеч қанақанги нимаси йўқ, зарари ҳам албатта ҳозир тоқ боламиз. Сен доимий тиббий ниқобда бўлинг, иллимас. Узилиб қолди. Ба'зилар, айниқса жамоат жойда савдо қилаётган савдогарлар рейд давомида камераны кўришлари биланоқ ниқобларни қидириб қолдилар. Айримлари эса, "Нима қилсанг қил, баробар билганимдан қолмайман" дегандек муносабатда. Республика махсус комиссиясининг янги қарорига кўра овқатланиш шаҳобчалари фақатгина очиқ ҳудудда мужозларга хизмат кўрсатишлари назарда тутилган. Мана бу ошхона эгалари янги қарор ва талаблардан умуман бехабар кўринади. Жори йилнинг 19-июль куни махсус комиссиянинг 78-чи протоколи тасдиқланди. Ушбу протоколга асосан соат 8-дан 20:00 гача умумий овқатланиш корхоналари фақатгина очиқ ҳавода ташкил этган ҳолатда фаъолият юритишга рухсат берилган. А сизнинг корхонангизда ichkarida odamlar bemalol ovqatlanib o'tiribdi. Bu o'z-o'zidan karantin talablarini buzilishi. Bektemir tumanidagi savdo do'konlaridan biridamiz. O'rnatilgan karantin qoidalarini buzishga buzib ketmaganidek, fuqaroning mana bu harakatiga nima deysiz? Keyin bilsak, shu yigitning o'zi do'kon ish boshqaruvchisi bo'lib chiqdi. Ishni boshqaradigan odammi? Yo'q, boshqaruvchi. Karantin talablarida xabaringiz bor? Bor, bor, aka. Men tashqari chiqib ketdim. Mayli, tashqari maska taqmagansiz, bo'ldi. O'zingiz niqobsiz. Savdo majmuasiga karantin talablari bo'yicha qo'yilgan talablar bor. Ya'ni kirayotgan fuqarolarni qo'liga antiseptik vositalarni sepib, tibbiy niqob taqib kirgizish uchun bitta nazoratchingiz bo'lish kerak. Qani siz bitta qatta antiseptik vositalaringiz ham? Harorat o'lchaydigan termometr qani? Qo'ydiruvdi bugun. Sizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddani 1-chasi bilan jarimaga tortilasiz. O'tkazilgan bu galgi rey davomida yuqoridagi kabi ko'plab vaziyatlarda qoidabuzarlar qonuniy javobgarlikka tortildi va o'rnatilgan tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bu kabi maxsus tadbirlar shahrimiz bo'ylab davom etmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda 26-iyul holatiga ko'ra koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar soni 194 million 80 mingdan ortiqni tashkil etmoqda. Shundan 4 million 162 mingdan ziyod kishi vafot etgan. Oxirgi sutka davomida dunyoda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanishning 422 294 ta yangi holat aniqlandi. 4162 nafar bemor vafot etdi. Johns Hopkins universitetining bugungi ma'lumotlariga ko'ra, dunyoda kasallikni 194 million 723 mingdan ortiq odam yuqtirgan. Ulardan 4 million 167 mingdan ortig'i vafot etgan. Kasallik tasdiqlangan holatlar bo'yicha AQSh birinchi o'rinda turibdi. U yerda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra 34 million 223 mingdan ortiq koronavirus infeksiyasini yuqtirganlar aniqlangan. 2-chi o'rinda Hindiston, 3-chi o'rinda Braziliya, 4-chi o'rinda Rossiya va 5-chi o'rinda Fransiya mamlakati turibdi. Johns Hopkins universitetining hozirgi ma'lumotlariga ko'ra, dunyo bo'yicha koronavirusga qarshi 3 milliard 885 milliondan ortiq doza vaksina qo'llanilgan. Respublikamiz bojxonachilari giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi tezkor chora-tadbirlarni muntazam davom ettirishmoqda. Davlat bojxona qo'mitasi axborot xizmati tomonidan taqdim qilingan navbatdagi lavha shu haqda. Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda respublikamiz hududida giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanuvining oldini olish va fosh etish yuzasidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda Uchtepa tumanida harakatlanayotgan, avvaldan kuzatuvga olingan Lacetti avtotransport vositasi to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina saloni ichida yo'lovchilardan biriga tegishli qog'oz qutida sof vazni 481 gram og'irlikdagi OP giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Shuningdek, yana bir shaxsning xonadoni ham ko'zdan kechirilishi davomida xonadondagi muzlatkich ichida 3.2 gram og'irlikdagi OP giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda viloyatning Bekobod tumanida ham tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor
tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan shaxs o'zi boshqaruvidagi Nexia 2 rusumli avtotransport vositasida tselofan parchasiga o'ralgan holatda 90.2 gram og'irlikdagi gashish giyohvandlik vositasini olib ketayotganligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, mazkur moddani unga yetkazgan shaxs ham tezkor tadbir davomida qo'lga olindi. Toshkent va Namangan viloyati bojxona boshqarmalarining kontrabandaga qarshi kurashish bo'limlari hamda ichki ishlar idoralari bilan o'zaro hamkorlikda Uchqo'rg'on tumanida ham giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasi oldi olindi. Gap shundaki, Yog'du mahallasidagi qurilishi tugallanmagan binolardan birining orqa tomonidagi o't o'lanlar orasiga polietilen o'ramda 520 gram og'irlikdagi gashish giyohvandlik vositasi yashirib qo'yilganligi aniqlandi. Muqaddam noqonuniy ravishda respublika hududiga olib kirilgan mazkur narkotik moddani keyinchalik bu yerdan olib ketilishi rejalashtirilgan edi. Shu kabi holat Toshkent viloyati bojxonachilari tomonidan Bo'ka tumanida ham fosh qilindi. Tumanning Ko'k Orol mahallasidagi choyxonalardan birining yoniga ichiga 10 dona polietilen o'ramlar joylangan tselofan paket yashirilganligi aniqlandi. Mazkur o'ramlar ochib ko'rilgan desa, ularning ichida og'irligi 5.8 kg'dan ziyod, gashish hamda 3.6 kg'dan ortiq OP giyohvandlik vositasi borligi ma'lum bo'ldi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida jami 9 kg 475 gram og'irlikdagi mazkur giyohvandlik vositalarini keyinchalik sotish maqsadida ushbu yerga yashirgan 2 nafar shaxslar ham aniqlandi. Hozirda mazkur holatlarning barchasi yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Giyohvandlikka qarshi kurash ichki ishlar idoralari xodimlarining ham eng dolzarb vazifalardan biri hisoblanadi. Xususan, yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari kundalik ish faoliyati davrida aynan mana shu turdagi jinoyatlarni fosh qilishga alohida e'tibor qaratishadi. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumani hududida ana shunday jinoiy harakatlardan biri aniqlandi. Yangiyo'l tumani ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi yo'l patrul xizmati xodimi Safdor Isroil Yo'ldoshev Chortoq mahalla fuqarolar yig'ini hududida tekshirish uchun Spark rusumli transport vositasini to'xtatadi. Hujjatlarini tekshirish vaqtida haydovchining o'zini tutishi, ko'zlarining qizarib turishi sergak xodimda shubha uyg'otadi. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani tungi xizmat olib borayotgan vaqtimda Spark rusumli avtolovni tekshirish maqsadida to'xtatilganda haydovchi va ichidagi yo'lovchisi noodatiy holda o'zini g'alati tutgan uchun avtolov xolislar ishtirokida tekshirildi. Avtolovni orqa o'rindig'ida ko'k paketda ko'k yashil o'simlik narkotik o'simlikka o'xshagan modda borligi aniqlandi. Shuning uchun ham tuman ichki ishlar bo'limiga haydovchi va ichidagi ashyoviy dalillar xolislar ishtirokida topshirildi. Shundan so'ng inspektor darhol 2 nafar guvohni chaqirib, transport vositasini ko'zdan kechirishni boshlaydi. Tekshiruv vaqtida avtomobil orqa o'rindig'ida turgan ko'k rangli paketda yashil rangdagi o'simliklar borligi inspektorda shubha uyg'otadi. Vaziyat o'zi o'ylagandan ham jiddiyroq ekanligini, topilgan narsalar giyohvandlik moddalariga juda ham o'xshashligini gumon qilgan yo'l patrul xizmati inspektori guvohlar ishtirokida rasmiylashtirib olingan ashyoviy dalillar bilan birga haydovchini transport vositasi bilan birga Yangiyo'l tumani ichki ishlar bo'limiga olib borib topshiradi. Olingan ashyoviy dalillar tekshirish uchun ekspertlarga topshirildi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, bular inson salomatligi uchun xavfli bo'lgan 4 kg 850 gram marixuana giyohvandlik vositasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Aniqlangan holat yuzasidan Yangiyo'l tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.